hayotda shunday kuchlilar borki ular o'zlarining ta'sirini faqatgina kine... kuchi yetadi tabiatga deyishimiz mumkin uh -huh. masalan baliq ovlayotganda turli nojo'ya usullarni qo'llash orqali butun fauna flora olamiga ta'sir o'tkazayotgan brakonyerlar ko'plar baliqlar ko'p-ku, ularning ovlasa endi nima bo'ladi deyishlari mumkin lekin ba'zida noto'g'ri paytda ovlangan baliq ularning ko'payishiga zarar yetkazishi mumkin navbatdagi lavha davomida baliqlarning ovlanishiga qo'yilgan taqiqlar va shartlar haqida gap ketadi полный mana to'rt tashlab to'rt tortib yotibdi anda kichina to'rtchilarni to'rini yirtib yirtib baliqni qo'yrib yuborish kerak savob bo'ladi mayda mayda daryoni yakka o'ziniki sanab xotirjam to'r bilan ov qilayotgan shavvozlarni brakonyer deb atashadi tuya bu'g'i suv ombori ya'ni toshkent dengizi yoki sirdaryoda de deyarli har kuni kuzatiladigan ushbu holatga qirg'oqda qarmoq tashlab o'tirgan havaskorlar tez tez guvoh bo'lishadi va bu kabi holatlar ularning haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda mana sirdaryo viloyati daryoda da, mana bemalol to'r qo'yib bemalol yuribdi mana bakлaжкаlarni mana qo'yib tashlagan man mana. Mana katta xolasini haligisi daryosi bularni da, mana <laughs> umuman ishlagani yo'q to'r <laughs> tashlab baliq ovlash qat'iy taqiqlangan va bu qoidalar bejizga kiritilmagan daryoga tashlangan to'r baliqning yirik maydaligini saralab o'tirmay barchasini o'zi bilan olib chiqadi oqibatda hali vazn yig'ishga ulgurmagan baliqchalar ham qurbon bo'lib boraveradi davlat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra shu yilning birinchi choragida bu kabi huquqbuzarlik holatlari soni yuzdan oshib bir yuz o'n besh million so'mdan ortiq ma'muriy jarima qo'llanilgan holatlar har xil bo'lishi mumkin bizda aynin o'sha noqonuniy baliq ovlinish jarayonida elektr toki bilan baliq ovlash mumkin yoki boshqa bir preparatlar yordamida baliq olish qoidalarini buzish mumkin bunda albatta biza to'qsoninchi moddamizni to'rtinchi qismiga asosan sud organlariga holatimizni taqdim etamiz va sud organlari huquqbuzarlarga nisbatan chora qo'llaydi ushbu usullar baliqlar u yoqda tursin barcha tirik organizmlarni nobud qilib ularning ko'payishiga ham jiddiy ta'sir o'tkazadi populyatsiya davrida ovning davom etaverishi ham juda xavfli respublikamizda har yili baliqlarni o'rtish davrida baliq ovlashga taqiq qo'yiladi amudaryo va sirdaryo hududlarida baliq ovlashga o'n martdan 31 birinchi mayga qadar taqiq o'rnatilgan qoraqalpog'iston respublikasi va xorazm viloyatlarida esa 26 apreldan 10 iyunga qadar baliq ovlashga taqiq qo'yilgan va barcha qolgan suv havzalarimizda esa o'n oltinchi apreldan o'ttiz birinchi mayga qadar baliq ovlashga taqiq qo'yilgan taqiqlangan mavsumdan tashqari yurtimizda sport havaskorlik va sanoat maqsadlarida baliq ovlashga ruxsat etilgan bunda ma'lum tartiblarga rioya etilsa kifoya sanoat maqsadida emas sport yoki havaskorlik maqsadida baliq ovlamoqchi bo'lsa besh kilogrammgacha qarmoqda baliq ovlash huquqiga ega jismoniy shaxslar ham baliq ovlash taqiqlangan muddatda ham sport yoki ovchilik birlashmasini a'zosi bo'lganda motorsiz qayiqlarda ham baliq ovlash huquqiga ega ular markaziy studiyaga taqdim etilgan yana bir muhim yangilik arnasoy suv omborida ayni paytda baliqlarni noqonuniy ovlashga qarshi bir yil muddatga maratoriy e'lon qilingan bo'lib bu davr mobaynida suv havzasidagi to'rlar chiqarilib baliq chavoqlari tashlanadi hamda ilmiy asoslangan tadqiqotlar amalga oshiriladi yulduzxon olimova davron zufarov asilbek olimov markaziy studiya uchun